Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, aziz do'stlar, sizlar bilan yana Vulqon Uz. Hurmatli obunachilar, ko'plab aka-ukalarimiz o'zimizni qo'ylarimizdan chiqarishimizni so'rashyapti. Mana bugun sizlar uchun mana shu videomiz maxsus bo'ladi. O'sha komment yozgan akalarimiz kommentariyada biz yozgandik. Gap yo'q, 5 baho deb kelsalaring biz xursand bo'lamiz. Bizga o'shandan boshqa narsa kerak emas. Hurmatli obunachilar, mana bizning qo'ylarimiz nechta video chiqarsak, tagida shu akalarim so'rashyapti. Endi akalarim so'rashgani uchun chiqaryapmiz. Qiziq bo'lsa kommentariyada qiziq deb o'tib ketinglar. Tamam, menga ham noqulaydi. Har kuni mana shu narsalarni qo'yaverish noqulay to'g'risi. Agar qiziq bo'ladigan bo'lsa, tez-tez chiqarib tur deydigan akalarimiz bo'lsa, komment yozib o'tib ketinglar. Tez-tez mashina bilan sizlarni tanishtirib turamiz. Mana qorinlarga baho berib turibsizlar qo'ylarimiz. Kundan kunga o'zgarishlari zo'r. Inomaga zo'r ketyapti. Sizlarga ham bilinyaptimi? Hurmatli obunachilar, shu yeyib turgan narsasi 2-3 kun oldin 2 kun bo'ldi shekilli videoda ko'rsatdik-ku, yem tayyorlab ko'rsatdik. O'sha narsalar o'sha sirozga aralashtirib, mishalkamizda tayyorlab beryapmiz. Hozir video davomida sizlarga ko'rsataman. Buni so'rovda izlayapti turganlar bormi? Bunisi nechi? Eslayapti turganlarsa komment yozinglar. O, narigisi nechi? Kommentda belgilab yozib o'tib ketinglar, hurmatli obunachilar. Xullas, o'sha yemdan 2 mahal yeyapti. Ilhom aka, necha kilodan to'g'ri kelyapti? Ha. Xashagi bilanmi? Shurada, shurada aka. Bir mahaliga necha kilo yeyapti jami? Bittasi. Xashagi bilan 1 kilo, 1 kilo 200 deydilar aka. Xashagi bilan yemi 1 kilo 200 ga to'g'ri kelyapti deyshti. Hurmatli obunachilar, kommentariyada fikrlaringizni qoldirib o'tib ketinglar. Bu qay darajada yetarli, qay darajada yetarli emas. Lekin qancha? Hammasiga-da? 100 kiloni hammasi yeyapti mana hurmatli obunachilar. 50 kilo bu tarafga, 50 kilo bu tarafga yeyapti. Kam, ko'pligini ham kommentariyada yozib o'tib ketinglar. Lekin menimcha kam bo'lsa qo'ylar buni darajada o'zgarib ketmasa kerak. Kerak. Yoki bu darajada, yoki bu darajada qaysi birini ko'rsatishni bilmayapman. Mana buni kecha kelgan qo'ylar. 1 2 Hozir 3-chisi qaysidan topa olmay qoldim. Qo'ylar masalan yemishi oz bo'lsa bu darajada o'zgarmasa kerak. Hurmatli obunachilar, kommentda fikrlaringizni qoldirib o'tib ketinglar. Mana. Xo'p, kelgan yana bitta tushib turgan savol. Eng ko'p berilib turgan savol. Sezon kelyapti. Sezon keldi to'g'rirog'i. Zotga soting, zotga boqamiz deganlar bo'lyapti. Hurmatli obunachilar, bu narsalar hammasi go'shtga. Masalan, kimni olsangiz ham tishlariga ahamiyat berib olinglar. Tish bosgan asosan bularning ichida hammasi go'shtga. Sababi endi mashi sog'liqda, mashi sog'liqda agar tishi yosh bo'lganda bu narx territoriyasiga yaqinlatma o'tirmaydi. Mashi 3 million ustidagi qo'ylar bo'ladi, mashi qo'ylar. Tishi yosh bo'lsa va agar bular yosh bo'lib bola beradigan holatda bo'lganda cho'ponlar buni bizga sotmasdi. O'zi ko'paytirib o'sha yaylovda bolalarini olib yurgan bo'lardi. O'sha taraflarga ham ahamiyat berib qo'yamiz. Yonida har doim mana suv turadi. Bir kunda 2 mahal tozalab, yangilab qo'yamiz. Yana nima deymiz? Berilyapti turgan savollarimiz asosiy savollar mana shulardan iborat edi. Ha, keyin yoniga tuz qo'yib qo'ying, tuz qo'yib qo'ying deb ko'pchilik yozibdi. Hammasini yonida tuz bor, hurmatli obunachilar. Yem to'kkanimizda sizlarga ko'rinmay qolyapti degan bo'lishi mumkin. Lekin shu fikrni beryapti turgan akalarimizga ming rahmat. Sababi oz-ozdan tomib-tomib, hammadan oz-oz o'rganib, bilimlarni kengaytiriladi. Masalan, hamma ham hech kim masalan bilib tug'ilib qolmagan, mana shunaqa kommentlar bari bizga kerak. Mana shu tuzni qo'yish kerakmi? Bizga yozinglar masalan, oddiy qanaqadir unaqa katta ahamiyat kasb etmasa ham, masalan shu masalan hayvon boqishda o'sha taraflarni ham bizga aytib o'tib ketsalaring yoki oddiy narsalar bo'lsa ham aytib o'tib ketsalaring biz xursand bo'lamiz. Sababi bizning videoyimizga hurmatingiz balandligini, bee'tibor emasligingizni ifodasi bo'ladi. Shuning uchun har bitta komment yozib turgan akalarimizdan biz xursandmiz. Xoh u yaxshi bo'lsin, xoh u yomon bo'lsin. Negativchilar bilan ham unaqa ko'p tortishganimiz yo'q. Ko'p tortishganimiz yo'q emas, hammasiga yaxshi gapirib to'g'ri tushuntirib qo'yapmiz. Endi ularga ham insof bersin. Insof bermasa qiyin. Negativlarga ham o'zi insof bersin. Negativlar ham
To'g'ri, hali kerak, nima deydi? Tanqid kerak, lekin o'rinli tanqid bor, o'rinsiz tanqid bor. O'rinli tanqidlar bo'ladigan bo'lsa, tanqid bor joyda o'sish bo'ladi. Bemalol hammasini qabul qilishga tayyormiz. Bemalol kommentlarda o'z fikrlaringizni qoldirishingiz mumkin. Lekin masalan, shu narsadan o'rinli joylar bo'lyapti, o'rinsiz joylar bo'lyapti. Unaqa joylarda hurmatli negativlar. Sal gaplarni o'ylab yozinglar endi valiga. Biz o'rganib ketganmiz u. Biz o'rganib ketganmiz, biz ahamiyat bermay qo'yganmiz. Uncha-muncha ahamiyat berib qoladigan yo bironta videoda chiqqan shaxs bo'lsa yo boshqa odam bo'lsa, xafa bo'lib qolishi mumkin. Shu taraflarga ham e'tibor berib qo'yasizlar. Xo'p, endi bularga berilyapti turgan yemlarni hosilga ko'rsatamiz. Yo'q, lekin o'zgarishlar haqida komment yozib ketmasangiz bo'lmaydi. Yozib ketadigan joy keldi mana. O'zgarishlarni ko'rib turibsizlar, kelgan holatdagi holatini ko'rgansizlar, yo kommentda bir bizga o'tib ketinglar. Meni ko'zimga lekin o'zgargani bilinyapti. Ja, o'zgarganda tuyulmayapti. Lekin ko'chadan kirgan odam, "Voy, o'sha kunga qo'ylami? Bu boshqa qo'y shekilli-ku" degan fikrlarni bildiryapti. Sababi zo'r o'zgaribdi deyshyapti. Meni ko'zimga o'zgarmayapti turganday tuyulyapti turgan bo'lsa, sizlar ham izoh qoldirib ketishlarini iltimos qilaman. Xo'p, hurmatli obunachilar, Jamshid 50 kilasi. Ha, 50 kilasi. Bu 50 kilasi, bu yoqda 50 kilasi. Ha? 50 kilo. Ya'ni bu bitta tarafiga shu beriladi, ikkinchi tarafiga bu beriladi. Silos bilan shu kecha tayyorlagan yemimiz aralashmasin. Hurmatli obunachilar, mana shu yemimiz so'raganlar uchun, endi qaysi holatda beryapsiz, nima holatda beryapsiz deganlar uchun mana maxsus. Mana mash holatda berilyapti. Silosi kamroq, asosan yem. Mana bu zig'ir, zig'ir o'ta yog'li. Shu taraflarga ham e'tibor berasiz, o'shaning uchun ko'rinishda. Yog'li zig'ir. Kimga zig'ir kunjara kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib ko'rasiz, zig'ir kunjaralarimiz bor. Hozir kunjaralarning narxi 5,5 ming so'mgacha chiqib ketdi. Kunjaralar narxi o'ta oshib ketdi. 4800 so'mdan zig'ir kunjaralarimizni sizlarga beramiz. 4800 dan sotuvda turibdi. O'ta yog'li. Kelib ko'rgan aka-ukalarimiz buni bilishadi. Kelganlar bo'lsa kommentariyada yozib o'tib ketinglar, zig'ir kunjaralarni qay darajada yog'li, qay darajada foydaliligini. Zero sizning kommentingizni o'qigan odam qandaydir foyda topsa, biz xursand bo'lamiz. Hurmatli obunachilar, endi shu ma'lumotlarni berib o'tib ketmoqchiman. Buni ham akalarimiz so'rashdi. So'rashgani uchun shu videoni tayyorlashga qaror qildik. Mana bu yoqda shu siloslarimizni terib qo'yganmiz. Shulardan olib beryapmiz. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana shu videoni juda ko'pchilik so'ragani uchun tayyorladim. Yana aytib yurmaysizlar, kimlagadir yana takror ko'rinishidan xafa bo'lyapti deganmiz, aytib yurmaysizlar. Xo'p, endi zot yo'nalishida bunaqalarni tashlamagan yaxshi. Bularni eng yaxshisi 2 oy boqing, zo'r foydasini qilsin. 2 oyda xudo xolasa zo'r foyda tashlaydi. Go'shtga yemlab tez-tez oborot qilsangiz, o'shandan menimcha foyda. Zotga ham foyda qilsa bo'ladi. Zotga ham endi o'zini tushunadigan aka-ukalarimiz bor. O'sha sohada tajriba orttirganlar bor. Qanaqadir yaylov uyingiz bo'lsa, keyinroq joyingiz bo'lsa, boqsangiz bo'ladi. Uni ham o'ziga yarasha mashaqqatlar bor. Buni yaxshi tarafi 2 oy, 3 oy oralig'ida tayyor bo'ladi. Yaxshi pul beradi. O'sha taraflari yaxshi. Bizni kuzatgan, videoni oxirigacha kuzatgan aka-ukalarimizdan Alloh rozi bo'lsin. Kommentda nima gap so'zlar bo'lsa, bemalol gazga bosamiz. Biz sizlar uchun ijoddan to'xtamaymiz.